Assalomu alaykum. Yana bir bor Abuqaro Sharif akalar, menga minglab murojaatlar kelib tushyapti. Iltimos efirga chiqing, siz sog' salomatmi deb. Sog' salomatman mana uyimda. Bir ikkita ma'lumotlarni o'qib ko'rdim. Menga shunday xatlar kelyapti. Blogerlarga chiqib chiqarmanglar deb. Hozir mana murojaatimga ilova qilamanman. Blogerlarga chiqib Buxoro shahar prokurori murojaatini o'chirib tashlanglar, kommentariyalarni hammasini o'chirib tashlanglar deb komanda beryapti. Men bilmadim bu qanaqa ommaviy axborot vositalariga bosim bo'ladi. Men bu siyosiy tus olsin yo boshqa bo'lsin deb aytganman. Men faqat bosh prokurorga nisbatan mana shu faktlar chora ko'ringlar deb chiqqanman. Men bir siyosiy odam bo'lsam, bir sektor rahbari bo'lsam, hamma yoqqa to'polon bo'lsin degan maqsadda qilganim, bir jinoyatchini jazosini beringlar. Lekin unga nisbatan biron xil reaksiya bo'layotgani yo'q. Mana 3-chi, 4-chi kun ketyapti. Mani gaplarim bo'yicha biron xil reaksiya bo'lgani yo'q. Balki muhtaram prezidentimiz Xorazmda bo'lganliklari uchundir hamma komanda o'sha yerda. Menimcha shunday bo'lsa kerak. Bular o'zini o'sha ishini bemalol davom ettirib, ikki barobarlab qilib, yana adolatsizliklara, qonunga xilof ishlarni davom ettirib yotishibdi. Yoki umuman qonun bir tiyin bo'laga, yoki baribir aytganlarini qildirmoqchi. U bundan men qo'rqib turganim yo'q. Men necha marta efirga ham aytdim. Hamma sal qo'rquv bor, boshqa bor. Menda u narsa umuman yo'q. Lekin mani gapim bo'yicha biron bir harakat amalga oshirilmayotganligi sal tashvishga tush odamni tashvish qilyapman man baribir. Nimaga men shuncha gapirdim? Biron kishi so'ramayapti. Nima fakt bu? Mana shuncha katta jinoyatlar haqida gapirdiz deb. Mana rahmat ko'p ommaviy axborot vositalari to'g'ri chiqaryapti. Obyektiv baho beryapti bu narsalarga. Mana chet ellarda ham qanaqa muammo bo'lyapti. Mana Ismat akaga rahmat. Adolatli har bir so'zni o'sha razbor qilib, tahlil qilib beryaptilar. Men endi ulardan hammadan yordam beringlar emas, menga jinoyat bo'lsa ham hammasiga javob beraman, lekin adolatsizlik bo'lmasin mana yon atrofimdagi. Men faqat shundan xavotir olaman, chunki boshlagandan viz hammani tekshirishni boshlab, hammani moshinani qayerdan olding, uyini qayerdan olding, ukalarim, jiyanlarim hammasini bular o'rashni boshlagandan odam xavotir oladi, ularga bir narsa bo'lmasin deb. Mana o'zim hech nimadan qo'rqmayman, Luboyga javob berishga tayyorman, lekin men bildirgan faktlar bo'yicha bironta harakat bo'lmayapti. Bironta. Men bular mana shundan shunday jinoiy javobgarlikka tortilish kerak bu inspeksiya xodimlari desam, bular butun osmonga chiqib nima qilib biladi degan bo'lsa, u unaqa deb vaqtcha o'ylashmasin. Menga bir narsa bo'lganda ham baribir bu xalq buncha narsani eshitgan odam shunday qoldirmaydi. Keyin saytlar chiqarmayapti man yuborgan narsalarni, ba'zi o'rtada bir ikkita ig'vogari, u ham ular ham begona emas, o'zimizniki ular ham. Kommentariya yozayotganda ichida sen o'zing kimsan, endi qo'rqib qolding boshqa deb. Men u uchun qilyapman. Meniq ishimga ishi bo'lmasinmi? Menga nisbatan qilmadigan, menga nisbatan faktlar. U men aytgan faktni tekshiringlar degan ma'noda men gapirgan. Lekin uni tekshirish bo'yicha bironta harakat ham boshlangani yo'q. Skoreysi, mana agar shunday ketsa boshlanmaydi. Buni kutib qolamiz. Keyin saytlarga bergan narsani chiqarish kerak. Ya'ni nazorat bor-da. Mana hozir ana shuni ilovasini ko'ringlar. Mana bittasi menga SMS yozyapti. Aka, men shuni qilib menga yuboryapti. Ertaga meni ham taqdirim bor. Men ham bir narsa qilishmasa, men qaysi idora qilganligini bilmayman. Balki prokuraturadir, balki boshqa idoradir. Lekin o'sha xabarni ham mana ilova qilaman. Ko'ringlar. Shunaqa davlana bo'lib chiqarmanglar, chiqarmanglar. Kun.uz daryo ham kecha ham yuborgan bayonot, bosh prokuraturani rasmiy bayonotiga men ham bayonot berdim. Shu u kishini ham nimalari xizmat tekshiruv payti ko'riladi degan bayonotiga. Men bosh prokurorga nisbatan da'vo qilayotgan bo'lsam, bular bizni tekshiramiz. Xizmat tekshiruvi uni qo'l ostidagi rahbarini qanday tekshiradi mani davomini? Shu yerni o'zida adolatsizlik nomiga bayonot berish bo'lgani, u kunduzga ham daryoga ham nima deydi, hamma joyda berib boriladigan bayonotni shunday trafareti chiqarib beryapti ular. Man hozir efirga chiqqanimni asosiy sababi mana xabarlar menga minglab
kelyapti. Shu kuniga 1000 dan ortiq xabar kelyapti. Siz sog'-salomatmisiz? Chiqib turing, biz ko'rib turaylik deb. Shu uchun chiqmoqchi edim, men boshqa fikrlarni ham bildirdim. Rahmat, men chiqib turamanmi? Gaplashib turamiz. Xudo xohlasa, prezidentimiz bor, adolatli davlatimiz bor. Qaror qonuniy qabul qilinadi degan fikrdaman. İşten ketiş, bana lavazımım, bazıları yazıyordu. Ay lavazımdan ketiş gerek. Ben kaç ondan ketken ben lavazım. Ya ben hazır değilse bir şey, bu lavazımını umuman ben öyle etkenemem yok. Ben kast kılıp, şunca narsa geçirdi, menge teşkillaştırgeni için, şimdi, hamma halk biliş gerek, kanday bunu ceza olgenin. Bir ceza oladı, olmasa ketmeyin. Hazır ayıtada, ben umman alakam yok. Bir marta krediti yordam bergandim, bir marta okulgandim. U bu deydi, boşqa hammasini fakti bor. Hammasini. Qanday aloqasi borligi, ben yolg'on narsani qayerdan aytdim? Aytaman, javobgar bo'laman. Hammasini, qaysi biri bilan aloqasi bor buni, o'sha yerdagi guruhni. Hammasini fakti bor. Hozir aytsam, o'shanga kompro dalil tayyorlab qo'yadi bular. O'shani yo'q qilishni harakatini hozirdan boshlashgan. Bir-birini gaplashganini o'chirish, bir-birini boshqasini o'chirish, bu baribir izi qoladi uni. Uni ham qanday topishini aytib beraman. Mayli, rahmat. Yana gaplashamiz.